Bu kvartirani bitta ko'rib baholab o'tmasanglar bo'lmaydi. Ekskluzivni dizaynerskiy proyektda bitgan, mana mana shunaqa chiroyli, o'zini hamma mebel texnikalari bilan 110 kvadratli xonadonimizni kiraverishidan boshlab video obzorini qilib beraman. Bu asosiy eshigimiz, kiraverish, kirib keldik, o'ng qo'limizda mebellarimiz joylashgan va mana shu joyimiz bizani xolimiz bo'yapti. Endi bo'tda 110 kvadrat o'zi 3 xona bo'lgan. Proyekt bo'yicha qanaqa? 2 ta yotoqxona, 1 ta zal, 1 ta xol va 1 ta oshxonamiz bor. Endi men aytamanki, akamlarga endi ideya berdim. Nobodo agar sizga 3 ta yotoqxona kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu joyni zal sifatida foydalanadigan bo'lsangiz, zalni bemalol spanli qilib yuborsangiz bo'ladi. O'shanda 3 ta spanli, o'rtada 1 ta zal va bu yoq tarafimizda bo'lsa oshxonamiz bo'ladi. Agar yo'q, menga alohida zal kerak deydigan bo'lsangiz, bizani alohida zal qismimiz ham bor. Hamma mebel texnikalari bilan televizorni ham daje oxirgi modellarigacha qo'yib qo'yilgan, ko'rayotganingizdek. Endi hozir video obzorimizdan birma-bir boshlaymiz. Divanli zonamiz, mebellarimiz tayyor qilingan va mana shu burchagimizda bo'lsa, ko'rayotganingizdek juda chiroyli mana mashinaqa aksessuarlarni qo'yish uchun bu yerda polichni shkaflarimizgacha qilingan oyna va o'zini alohida podsvetkasi bilan. Negativ yozishga shoshmay turing. Studiya bo'lmaydi, bo'lmaydi dedingiz, okey, mana. Yechimi oddiy. Razdvijnoy oynali eshigimiz tayyor qilingan. Endi qarang. Botni ochib qo'yasiz. To'liq mana 100% ochildi. Oshxona bilan xol qo'shilganda bitta katta prostranstvo bo'ladi. Ovqat tayyorlayotganda shunday yopib qo'yasiz va bemalol ovqatni tayyorlaysiz bo'ladi. Oshxonamizga keladigan bo'lsak, hamma mebel texnikalarimizgacha tayyor qo'yilgan. Plita, bo'tda o'zini pechlarigacha, vichishka, xolodilnigimizni mana shu stilda qilishayotgani juda hammaga yoqotdi. Oxirgi paytda mebelni ichida bori ham, yo'g'i ham bilinmaydigan juda akkuratni qilingan va bu yon tarafimizda bo'lsa xonadonimizni isitish tizimi joylashgan. Shunda oshxonamizda bemalol ovqat tayyorlab, mana shu joyda ovqatlanib o'tirsa bo'ladigan sharoitlar bor. Mana bu bo'lsa oyna inartdan qilingan, juda chiroyli chiqdi. Oshxonamizni o'zi juda chiroyli chiqqan va zo'r tarafi mana shu 110 kvadratli kvartiramizni 100% to'pli pol qilingan. Endi mana shu oshxonamizni balkoni bor. Balkonidan videoni sizlarga ko'rsatib o'taman. Balkonidan video ko'rinishi mana shu balkonda turgan paytimizda men joylashgan joyini tushuntirib o'tmoqchiman. Chilonzor, Oqtepa, Oqtepa kurukdan shundoq kelurishimiz orientir bo'lsa sohil bo'yi. Novostroykani 3-chi qavatida bu kvartiramiz joylashgan. Oshxona va bu yerda xol. Endi bo'lsa zal qismimizga o'tamiz. Zal qismiga o'tishdan oldin mana bu soatga bitta baho berib o'tinglar. Ichlari patsvetkali va dizayni juda chiroyli chiqibdi. Buni bitta ko'rganda buni как подсветка deb o'ylash mumkin, lekin bu ham подсветка, ham soat effektini, to'y soat vazifasini bajaradigan qilingan. Bu xonamiz bo'lsa bizani zalimiz joylashgan, katta zal ko'rayotganingizdek. Ranglari ham pardalarimizga, ham eshiklarimizga, ham mana bu plintuslarimizga moslab tanlanibdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ortiqcha ko'zni charchatadigan hech narsa yo'q. Agar nimadir topgan bo'lsangiz, etiketing mana mana shu narsa ko'zni charchatar ekan va ortiqcha ekan deb. Bu yerda bizda har bitta xonamizni o'zini balkon qismi bor. Mana ko'rsatib o'taman. Balkon qismimiz joylashgan katta balkon va mana shu zalimizni eng chiroyli burchagiga keladigan bo'lsak, polka kutubxona qilingan. Ko'rayotganingizdek, kitoblar birma-bir taxlab qo'yilgan, juda chiroyli chiqdi. Xuddi shunaqa bu shkafimiz ham oynali, stiklanli va bu oynani ichida bo'lsa o'zini podsvetkalarigacha qilingan. Ideyaga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Keyingi xonamizga o'tadigan bo'lsak, bu ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Bu yerda ham xuddi shunaqa mebellarimiz qo'yilgan, televizorimiz qo'yilgan, shkaf. Xullas, bu kvartiramizda har bitta
metr kvadratdan unumli foydalanilgan. Mana bunaqa o'zini polichni shkaflarigacha ko'rayotganingizdek qo'yilgan. Keyin bu xonamizni ham o'zini balkon qismi bor. Bu yerda har bitta xonamizda, daje detski kiyimzani ichida ham o'zini balkon qismi bor. Bu yerda mana balkonimizni, domimizni burchak tarafi bo'lganiga balkon qismimizni, bu yerda mebellarimizni tepasida ham ko'rayotganingizdek qilingan. Endi mana bitta ozgina ishimiz qolgan. Bu to'liq bitirib beriladi. Kelgun ishchi bu kvartirani inshaalloh ko'rgani kelgun ishchi bu narsa bo'lmaydi. Hamma narsamiz chotki ideal darajada bo'ladi. Keyingi xonamizga o'tadigan bo'lsak, bu bizani bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Burchakda o'zini shkafi qilingan va bu yoq tarafimizda bo'lsa dars qilish uchun o'zini mebellarigacha qo'yilgan va mana shu xonamizni ham o'zini balkon qismi bor. Sanuzilimizga o'tadigan bo'lsak, bu yoqda bizda obshi sanuzilimiz joylashgan. Joyi ko'rsanglar bo'ladi. Keng qitli gap so'z bo'lishi mumkin emas. Yaxshi. Keng bo'lgani baribir yaxshi. Vanna, xurlas kir yuvish mashinasini ham bemalol joylab qo'ysanglar bo'ladi. Kvartira qanaqa chiqqan? O'zingizning fikringizni yozib qoldiring. Nima deysiz? Fikringiz qanaqa? Remontini 1 dan 10 baholab o'tishni unutmang. Nimalarni o'zgartirgan bo'lardingiz? Nima narsasi sizga joylashgan joyi yoqmadi? Albatta shularni ham kommentariyada yozib qoldiring. Men dvor qismini bitta ko'rsataman. Domimizni ichkari tarafidan ko'rinishi, uglovoyda turibdi, fasad qismlari ham juda chiroyli qilingan. Tosh va past qismimizni traversing, dvori ichi ham juda chiroyli. Detskaya plashadka, yashil maydonlari ham qurilgan. Qorovul o'tiribdi, begona hech kim kirmaydi. Bu xonadonimizni sotuvda, joy egalarining telefon raqamlari videoni opisaniyasida.